Men hayatta injiq o'quvchiman. Agar kitob zeriktirsa, uni uloqtirib yuboraman. Yozayotganimda ham shunday qilaman. Qo'limga qalam olishim bilan bitayotganlarim o'quvchi uchun zerikarli bo'layotgandek tuyula boshlaydi. Shu bois asarlarimni jonlantirish yo'llarini qidiraman. Yolg'izlikning 100 yilini yozayotganimda ham mana shunday bo'lgan. Asarda juda ko'p avlodlar haqida hikoya qilinishi kerak edi. Keyinroq esa, agar shunday yo'l tutsam, roman takroriy davriylikdan iborat bo'lib qoladi va o'quvchini zeriktiradi deb o'yladim. Shuning uchun uning deyarli teng yarmi yozib bo'linganida yozishdan to'xtadim. Poyezdda boriladigan bo'lsa, Jeneva shahriga 8 soatlik mashaqqatli yo'lni bosib o'tishim kerak. Yaxshiyamki, do'stlarimdan Yolg'izlikning 100 yili asarining bir nusxasini olgan ekanman. Bo'lmasam, o'qishga hech vaqt yo'qligidan ketaketguncha zerkardim. Shunday qilib, o'zim yozgan romanni ham o'qidim. Aniqrog'i, uning 3-4 bobini mutolaa qildim xolos. Xo'sh, kitobingiz o'zingizga yoqdimi? Ochig'ini aytganda, yo'q. Biror asar yozayotganingda, dunyoda undan yaxshiroq kitob yo'qligiga iymon keltirasan. Ammo uni bugar o'qiganimda, roman yozilayotgan kezlarda menda nimalardir yetishmaganini tushundim. Ya'ni asarda voqea hodisalarini faqat gapirib beraman. Bu esa yozuvchi uchun juda uyat. Aslida bu asarni boshlaganimda vaqtim kam. Ustiga ustak uni tez tugatishim kerak edi. Mashhur asarlarimdan biri Buzrukning ko'zini esa 7 yil davomida xotirjam yozdim. Shu sabab Yolg'izlikning 100 yili asarining tug'ilishi qiyin bo'lgan. Yolg'izlikning 100 yili asari butun dunyoga mashhur. Yillar o'tgani sayin kitob har bir ziyoli oilaning qadrdoniga aylanib bormoqda. Nobel mukofoti laureati Gabriel Garcia Marquez jahon adabiyoti ravnaqiga ana shu asari va yana bir qator durdona romanlari bilan betakror hissa qo'shgan yozuvchi hisoblanadi. Uning hayoti, dunyoqarashi, ijodiy laboratoriyasi har doim o'quvchilarni qiziqtirib kelgan. U Kolumbiyaning Arakataka shahrida Gabriel Eligio Garcia va Luisa Santiago Marquez Iguaran oilasida dunyoga kelgan. 1929-yilda ota-onasi Sukreyga ko'chib ketishadi. Yosh Gabriel Arakatakada bobosi va buvisi bilan birga qoladi. Ular juda ajoyib hikoyanavis kishilar bo'lgan. Bo'lajak yozuvchiga turli hikoyalar o'qib berishadi. Til xususiyatlari bilan tanishtirib borishadi. Xullas, bolakay bobosi va buvisi tarbiyasida kitobga juda katta mehr qo'yadi. Har bir kitobni o'qiganida xuddi shunga o'xshagan asar yozgisi kelar, har bir voqea uni ilhomlantirar edi. 13 yoshga to'lganda Marquez birinchi stipendiyasini olib, Bogota shahridan 30 km shimolda joylashgan Sipakiradagi kollejda tahsil oladi. 1946-yilda esa ota-onasining talabiga binoan Bogota Milliy universitetining yuridik fakultetiga o'qishga kiradi. Keyinroq turmush o'rtog'i Mercedes Pardo bilan uchrashadi. 1950-yillarning boshlarida esa Garcia Marquez o'zini jurnalistika va adabiyotga bag'ishlashga qaror qiladi. Ernest Hemingway, William Faulkner, James Joyce, Virginia Woolf, Franz Kafka kabi yozuvchilarning ijodi Marquezni shunday qarorga kelishiga katta ta'sir ko'rsatgan. 1958-yilning mart oyida yozuvchi Kolumbiyaga qisqa muddatga kelib ketadi. Mercedes barcha bilan turmush qurib, birgalikda Caracasda hayotini davom ettiradi. 1959-yilda to'ng'ich farzandi Rodrigo Garza dunyoga keladi va 1961-yilda yosh oila Meksikaga ko'chib o'tadi. 3 yil o'tgach Marquez ikkinchi marotaba ota bo'ladi. Marquez yozuvchilik faoliyatini o'sha yillari boshlagan. Uning hikoyalari, ssenariylari xalq orasida juda mashhur bo'lib ketadi. 1961-yilda Polkovnikka hech kim yozmaydi nomli kitobni nashr ettiradi. 1966-yilda esa G'azabli vaqt romanini kitobxonlarga taqdim etadi. Lekin yozuvchiga mashhurlik olib kelgan asar bu Yolg'izlikning 100 yili romani. 1967-yilda yozilgan bu asar uchun muallif 1972-yilda Ramulio Gallegos mukofotiga sazovor bo'lgan. 1982-yilda Gabriel Garcia Marquez Fantaziya va hayotiy romanlar, insoniyatning hayoti va nizolarini aks ettirgan asarlari uchun Nobel mukofotiga ham sazovor bo'lgan. Marquez ushbu mukofotga ega bo'lgan birinchi kolumbiyalik ijodkordir. Bir jurnalist yozuvchiga o'sha mashhur Yolg'izlikning 100 yil romani Buzrukning kuz asarining muqaddimasiga o'xshab qolgan deganida, after bu gapingizdan keyin romanimni yana bir karra o'qib chiqishim kerakki o'xshaydi. Ishoning, bu sizga qay darajada qiziq bo'lsa, men uchun ham shunday degandi. Marquez o'zi yozgan asarni qayta-qayta o'qiydigan odati bor edi. Har safar o'qib chiqqanda kamchiliklari ko'ziga ko'rinar, uni qaytadan nashr etish istagi yuzaga kelardi.
Aslida Yolg'izlikning 100 yil romani jahonning durdona asari. Dunyoga mashhur adabiyotshunoslarning fikriga ko'ra, uni qayta yozishga, voqealarga o'zgartirish kiritishga umuman hojat yo'q. Tanqidchi tanishlarim talaygina. Ular bu kitob haqida ko'p yozishdi. Maqolalarni o'qimay qo'yganimga esa ancha vaqt bo'ldi. Chunki tanqidchilarning soxta va noto'g'ri fikrlarini umuman singdira olmayman. Men o'quvchi va yozuvchi o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aloqalar bo'lishni xohlayman. Har doim yozishni boshlaganimda asarlarim orqali hech bir dallollarsiz o'quvchiga biror narsa berishga intilaman. Haqiqatan ham ba'zi tanqidchilarda asarda muallif nima demoqchi bo'lganiyu, uning o'zi bu kitobni qanday tushunganini o'quvchilarga aytib berish istagi kuchli bo'ladi. Shuning uchun ham adib bilan o'quvchining o'rtasida hech qanday aloqa yo'rin qolmaydi. Shu sababli Markes tanqidchilarni yomon ko'rardi. U 1980-yilda bergan intervyusida o'ylashimcha, ular yozuvchi va o'quvchi o'rtasida turib faqat xalaqit berishadi degandi. Janubiy Amerikalik adiblar haqida gap ketganda ularning butun dunyo adabiyoti namunalarining ajoyib o'quvchisi ekanligi, har bir adabiy an'analar, har bir adabiy uslublar maktablardan ham xabardor ekanligi va o'z navbatida bu holatni o'zlarining ijodiyotida aks ettira olganligi e'tirof etiladi. Aynan Gabriel Garcia Marques ijodiyotida oladigan bo'lsak, Sharq xalqlari adabiyotining go'zal didaktikasini ham Yevropa ritsarlik romanlarining sarguzasht taraf epizodlarini ham o'zida mujassamlashtirganligini ko'rish mumkin. Va bu holat o'ziga xos uslubda, boshqalarga o'xshamagan holatda namoyon bo'lishini ham e'tirof etish kerak. Yolg'izlikning 100 yili yoki 100 yil tanholikda deb har xil tarzda talqin etiladi, tarjima qilinadi. Shu asar ham bu holatlardan begona emas. Umuman asardagi har bir epizod, har bir personaj o'ziga xos yuk bilan, o'ziga xos bir ramziy belgilar bilan kelishi oydinlashadi. Bu asarni xohlagan millat vakili o'qishi va undan o'ziga xulosa chiqarishi, ya'ni hozirda o'sha axloqsizliklarni hozirdan oldini olishi, ma'naviy dunyosini esa yanada kengaytirishga harakat qilishi mumkin-da. O'sha bu asar butun insoniyatni ma'naviy dunyosiga daxldorligi, o'sha insoniyatning butun insoniyatning ma'naviy tubanlashishi, uning qashoqlashishining og'ir va falokatli tasviri bilan butun dunyodagi o'sha kitobxonlarni o'ziga jalb qilib kelgan deb hisoblayman. Adabiyot tarixidan ma'lumki, o'tgan davrlarda hammani hayratga soladigan ko'plab asarlar yaratilgan. Keyinchalik esa ular kitobxon e'tiboridan chetda qolgan. Hozir o'sha kitoblarni hech kim eslamaydi. Qani bugun o'sha benazir, qo'lma-qo'l bo'lib o'qilgan ritsarlarning romanlari. Yozuvchining bu savoli o'rinli edi. To'g'ri, yolg'izlikning 100 yilida ham o'tgan davrlar aks etgan, lekin bebaho asarlar yozilmayotganini ijodkor har doim tashvishlanib gapirardi. Men uchun Yolg'izlikning 100 yil romanini olib kelgan shuhrat va juda ko'p nusxada sotilgani, dunyoning 30 dan ortiq tiliga tarjima qilingani unchalik katta ahamiyatga ega emas. Men uchun asosiysi asarimning birinchi avloddan ikkinchisi, uchinchisi va hokazosiga salmog'ini yo'qotmasdan o'tishdir. O'ylashimcha, aynan mana shu adabiyot olamida yashash, unda qolish bo'lsa kerak. To'g'risini aytganda, o'quvchilar Yolg'izlikning 100 yili ularning oilasi tarixi ekani haqida tez-tez yozib turishadi. Tabiiyki, Karib havzasi va Lotin Amerikasida yashaydigan odamlardan buni eshitishning hech bir ajablanarli joyi yo'q. Biroq bir kuni Germaniyadagi kichik bir shaharda yashovchi nemis ayoldan xat oldim. Uning yozishicha, Yolg'izlikning 100 yili ularning oilasi tarixi haqida. Makonda esa ularning qishlog'i. Bu fikr nima uchun asarni kinofilm qilishga qarshi bo'lganimni isbotlaydigan omil. Haqiqatan ham pul uchun har narsaga tayyor bo'lgan. Asarni qo'shimchalar bilan boyitadigan rejissyorlar, ayniqsa Shimoliy Amerikalik mazkur soha mutaxassislariga doim rad javobini berib kelganman. Ular meni ko'ndirish uchun 1 million, 2 million, 3 million dollar taklif etishgan. Biroq pullar fikrimni o'zgartirishga asos bo'la olmaydi. Men o'quvchilar kitobdagi qahramonlarni qanday faraz qilsa, shundayligicha mutolaa qilishi istayman.
Ya'ni bir o'quvchi Ursulani mamosidek tasavvur etsa, ikkinchisi uning obrazini singlisidek ko'z oldiga keltirib kitobimni o'qishini xohlayman. Chunki kitobxon o'qish jarayonida o'zining shaxsiy obrazlarini yaratadi. Ekranda esa har bir personajning o'z qiyofasi bor. Bunday qaltis ish kitobxonning ko'nglini sindirishi mumkinligini o'ylab, ekranlashtirishga ruxsat bermayman. Mayli, o'quvchilar Ursulani xolasiga o'xshatishsin, Sofi Lorenga emas. Xolasi unchalik chiroyli bo'lmasa ham mayliga. Nazarimda, kitobxon va yozuvchi o'rtasidagi ichki muloqot aynan mana shu. Gabriel Garcia Marquez asarlar asosida film yaratish obrazlarni buzishi mumkin deb hisoblardi. Ha, bu ish aynan obrazlarni o'zgartiradi. Filmlar ko'rayotganimizda qara uning yuziga, yurishiga qara deb aytamiz. Shuning barobarida ham ulardan ko'nglimiz sovib borayotganini his etamiz. Yozuvchi buzrukning kuzi asarini qanday davom ettirishni bilmay turganda qo'liga tasodifan Ernest Hemingway so'z boshi yozgan Afrika ovi asari tushib qoladi. Uni hayron qoldirgan narsa shu ediki, nima sababdan adib aynan mana shu kitobga so'z boshi yozdi. Boshida asar Gabrielda unchalik yaxshi taassurot qoldirmadi, biroq odatiga ko'ra uni oxirgacha o'qib chiqdi. Kitobda ov va fillar haqida juda zo'r yozilgandiki, muallif jonivorlarni o'rganib chiqish borasida ko'pchilikka o'rnak bo'la olardi. Asarni o'qib bo'lgach, o'z xato va kamchiliklari nimada ekanini tushundi. Boshqacha aytganda, kutilmaganda qahramonlarning fe'l-atvori va xarakterini ifodalashning kalitini topdi. Tan olaman, shu paytgacha e'lon qilingan hikoyalarimda Hemingway Kafkaning ta'siri katta. Lekin ular ijodiy ishlarimning dastlabkilari edi. Qaytadan o'qib chiqqanimda ularda intellekt borligini sezdim. Ya'ni ular mafhum, faqat o'y-xayollardan iborat bo'lib qolgandi. Shundan keyin men haqiqiy xayol bilan yuzma-yuz kelgan joyga, tug'ilgan qishlog'imga qaytdim. Bu yerda esa adabiyotning asosi nima ekanini tushundim. Shuning uchun Kafkaga rahmat aytaman. Negaki u men yozmoqchi bo'lgan, lekin arzimaydigan asarlarni bitmagandi. Markes tasvirlagan halokatlar har bir jarayon o'ziga xos halokat bilan yakun topishi. Biz ko'nikkan, biz o'qigan asarlardagi bir baxtli yakun bu asarda ko'rmaymiz. Nega bu holat insoniyatning estetik, badiiy tamoyillariga zid emasmi degan bir fikrlarim ilgari surilgandi, lekin yo'q, bu insonning fojialari bilan, uning halokatidan ogoh etish bilan o'lim haqida fikr yuritib, aslida hayot haqida fikr yuritadi. Nafrat haqida fikr yuritgan holatda muhabbatning ulug'orligi. Har narsani bir ziddi bilan namoyon etishga urinish bo'lsa kerak, bu holat aynan uning ilgari surgan g'oyalar hammasi umum insoniy va hayotbaxsh narsalar, lekin ularni ziddi bilan, ularning aynan qanchalar og'ir oqibatga olib kelishini u mana shu o'ziga xos uslubda tayyorlaydi, ko'rsatadi. Markes asarlaridagi qahramonlar bu ma'lum bir aniq shaxs emas. Ular ko'plab kishilardan iborat kalash. Avtor bu obrazlarni o'zi taniydigan odamlardan olgan. Qahramonlarning asosini albatta muallif tanlaydi. U xoh ayol, xoh erkak, xoh yaxshi yoki yomon bo'lsin, baribir dastlabki ta'sirlanish muallifdan boshlanadi. Personajlarni muallif yuragidan his etgan. Kim yomon u, kim yaxshi, qisqasi qalbda nima bo'lsa, o'sha yuzaga chiqadi. Gabriel Marquez chekishga ruju qo'ygandi. Tinmay tamak chekardi. 1989-yilda shifokorlar yozuvchining o'pkasida saraton kasalligi borligini aniqlashdi. Marquez kuniga 3-4 quti tamak chekardi. 1992-yilda jarrohlik amaliyotini boshidan o'tkazdi. Ammo yozuvchining salomatligi borgan sari yomonlashadi. 1999-yilda unda yana bir onkologik kasallik aniqlanadi. Keyinchalik AQSh va Meksikada ikkita murakkab operatsiya o'tkaziladi. 7 iyul 2012-yil. Mashhur jurnalist va yozuvchi Xaima Garcia Markesning tanishlariga murojaat qilib, Gabrielning kasali jiddiy ekani haqidagi xabarni yetkazadi. Yozuvchini borgan sari xotirasi pasayib borardi. Gabriel Garcia Marquez 2014-yilning 17-aprel kuni Mexiko shahridagi uyida 88 yoshida yurak yetishmovchiligi va respirator kasalligidan vafot etdi. Eng so'nggi daqiqaga qadar yozuvchining yonida turmush o'rtog'i va ikkita farzandi Gonsalo va Rodrigo birga bo'lishdi. Yozuvchining o'limi munosabati bilan esa Kolumbiya hukumati mamlakatda 3 kunlik motam e'lon qildi.
Agar Tangrim men alattalik o'g'irchoq tarzida ko'rib, bir lahzagina men haqqimda unutganda va menga ozgina hayot tiriklik onlarini tuhfa etganda edi. Ayni paytda tilga olayotganlarim haqida ko'proq xayol surgan bo'lardim. Narsalarning qancha turishiga qarab emas, ma'no mazmuniga qarab baholardim. Kamroq uxlagan, ko'proq orzu qilib, yumuq ko'zlarimda dunyoni kashf etardim. Yumuq ko'zlar bilan kechayotgan har bir daqiqa olamning boy berilayotgan 60 soniyasidir. Kimlardir oyoqlarini yurishdan tiyganda men to'xtovsiz qadam urgan, boshqalar uxlaganda uyg'ongan, o'zgalar gapirganda jim turib quloq solgan bo'lardim. Va shokoladli muzqaymoqdan huzurlanib tamaddi qilardim. Agar Parvardigor menga birozgina hayot tuhfa etganda edi, odmi kiyingan jismimnigina emas, ko'nglimni ham to'q qilib, ilk quyosh nurlari bilan birga o'rnimdan turardim. Yo Parvardigorim, agar mening yana jindikkina vaqtim bo'lganda edi, nafratimni muzga kishanlab, quyoshning jamoli yuz ko'rsatishini intiqib kutardim. Van Gog kabi yulduzlar soyasida rasm chizgan, Benedetti she'rlarini o'qib orzu qilgan, sirri kuylari mening oyli serenadamga aylanardi. Atirgullarning gulbarglarida alvon o'pichlar va tikanaklaridan tortayotgan og'riqlarni terib olish uchun ko'z yoshlarim bilan ularni cho'miltirib qo'yardim. Bir uborim meni, men yana ozgina, birozgina yashashim mumkin bo'lganda edi. Men sevgan insonlarimga ularni sevishimni aytishni kanda qilmagan bo'lardim. Har bir erkak va har bir ayolni ularni sevishimga ishontirar, muhabbatning ichida muhabbat bilan nafas olardim. Odam qargan sari sevishdan to'xtaydi degan fikrlar naqadar noto'g'ri ekanligini isbot qilardim. Aksincha, ular sevishdan to'xtaganlari bois qaraydilar. Go'dakka qanot sovg'a qilib, uni o'zim parvoz qilishga o'rgatardim. Qariyalarga esa o'lim qarilik oqibatida emas, beparvolik sabab qadam ranjida qilishni aytardim. Axir, juda ko'p narsalarni men sizlardan o'rgandim, odamlar. Angladimki, haqiqiy baxt bizni pastda kutayotganligini payqasak ham, har birimiz tog'ning qoq cho'qqisida yashashga intilamiz. Shuni tushundimki, qachonki yangi tug'ilgan chaqaloq otasining barmoqlarini o'zining ushoqqina qo'lchalari bilan ushlab olar ekan, bu butun bir umrga yetadi. Yana shuni tushundimki, har bir inson kimningdir oyoqqa turishi uchun boshqa bir cho'qqidan pastga qarashga haqli. Axir men sizlardan juda ko'p narsalarni o'rgandim. To'g'risini aytadigan bo'lsam, bulardan navjindakkina. Negaki ularni sandiqqa liq to'latib, men ketib boryapman.